Yo, 55 dan rozimisiz? Roziman. Sotdim tavakkal. Ketdi. Ketdi, baraka. Katta qo'shqor nechi pul deyapsiz? 2000. 2000? 2000 dollar. 2000 dollar deyaptilar. Boburjon, Aka, aka ko'p bo'lamiz. Optimiga so'radim. Yo, meni 52. Bon qani, bitta meni ham eshiting, javob aka, ukangizni ham eshiting. Bu ya 52 dan tushgani ham bor degani uchun akamizga foyda bergan maqsadda 55 dan qilib qo'ydim. To'rttasi xolos unaqadan tushgani. To'g'ri. Yettidan bilan Gap tushgan so'z ular yo'q. bor. Demoqchiman, Katta qo'ydi. 5 dan so'ragani uyatdim. So'rani bo'shatgani, tozalagani. Endi bitta Asli gap dori aytaman. sotadigan bo'lsam, normalni pulga sotaman buni. Bir maslahat bo'laylik. Shunaqa qilaylik. Bir maslahat bo'laylik. Mana maslahat bo'lyapti hozir. Endi hali alohida maslahat qilgan bo'lakcha. Hozir nimaga chillayam bu yerga qo'yog'animmi? Ha, yo'q. Ha? Qo'yingizni ko'rib, narx navosini maslahat qilaylik deyapti. Yo, 55 dan rozimisiz? Roziman. Sotdim tavakkal. Ketdi. Ketdi, baraka. Qaysilar bo'ldi otlarga? Rozimisiz? Ha, biz rozi. Ya, ashkin taxta. Qaysilar bo'ldi? Ha? Nechta bo'ldi? Emas. Hammasi. Nechta sonlari? 16 ta, 17 ta bor. 16 dan 17 ta. Qurug'i garantiya berishadi. Nimaga sotib yuboryapti aytaymi? Men qo'yim bor, olib kelishim kerak. Bo'ldi aka. Qayerga ketdi oyatlarga? Qayerga ketdi aka? Paxtaobodga, Andijonni Paxtaobodga. Andijon Paxtaobodga. Nechta? Mana shu hammasi ketadi. Hammasi. Mana shu bitta qo'ra. Qo'chqorni Alloh barakasini bersin. Olganga ham, sotganga ham Alloh barakasini bersin. Mana. Aka menga bitta qo'chqor ko'rsatdi. 55 dan ketdi. 55 dan baraka. Mana shu Boburbekka berib yuboramiz. Oyatlarga. Hammasi ketdi akalar. Hozir bu yerda qani 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 ta ekan. Sonlar 17 ta 55 dan 5 million 500 ming so'mdan Andijon Paxtaobodga ketdi. Qanaqa bo'g'ozmi? Bo'g'oz emas. Hammasi bo'g'oz. Mana shu yerda 17 dan bermagan. Sonlar 17 ta sanaymiz. 17 ta ekan. 17 ta ekan. 17 ta ekan sanam. Boburbek, nima ish qilaman dedingiz? Qo'chqorda yurimdi. Bitta qo'chqorda haqiqiy gigantidan bor ekan. O'tayam katta lekin. Велика. Metrajnisidan haqiqat. Qo'ydi. Turishini qarang. Mana shu qo'chqorni ham qo'yib yuboraylik. Bo'ldi, qo'chqorda. Nasldor. Metrajniy ekan o'zi ham. Metrajniy ekan o'zi. 1 metr xotirjam bo'y, 1 metr O'sha 1 plyus. metr. Kerak bo'lsa. Ikki tish. Ikki tish yoshlari. Qirg'izistonda o'tgan. Oyoq qo'llari o'ta baquvvat ekan. Shak akalar. Beraymi? Yaqinda bu orqalarini Hozir olamiz. Metrajniy haqiqiy ekan. Akalar metrajniy ekan. o'sha qo'chqor musobaqasiga olib borsa bo'laveradi mana shu qo'chqorimizni. Ha, Ikki tish. Bo'yi 1 plyus. 1 plyus. Tirik vazni endi hali yem yemlanmagan, taxminan 130 kilo. 35 kilo atrofida. Kilaga ham berilaveradimi ya? Bu Bu naslga faqat. Naslga. Nasl kilaga ham berilaveradi. Kilaga endi bu uvol bu. O, ha. Bu nasldor qo'chqorni bolasi. 10 Yo, ming tirik vazni deyman-da. 10 minglik qo'chqorni bolasi bu haqiqatdan. Ha. Lekin haqiqiy metrajni ekan akalar. Mana mana shu qo'y 75 80 chiqadi ana shu qo'y, xotirjam. 80 chiqadi. 80 chiqadi ana shu qo'yni oldida mana. 1 plyus bu xotirjam. Bir plyus. Metrimiz bor ichida. Metr metr bilan o'ta metrajni akalar haqiqiy ekan. Gigantidan. Mana akalar qo'y haqiqiy. Gigant o'ta. Dumbalari ham, o qarang. Dumbalar ham ko'tarilmayapti hamma. Haqiqiy akalar qurbonlikka o'ta zo'r bo'ladi. 130 kilo hozirgi. Vazn o'sha 130 kilo ekan metrajni. O'ta badani ham o'ta zo'r. Bu qo'chqor nechi pul deyapsizlar? Hozir akalar Endi savdo ham bo'ldi. Bu qo'ylar sotildi ya. Qoralarni bolasi chiqadi. Barsag'iz aka 6 million bu qo'ydi. Azma bas 6 million bo'ladi bu qo'ydi. Junini oxirini tayyor narsa, bir qop juni yo'q ustida. Bu qo'ydi. Boburbek, Normal. Ma'qulmi? Normal. Hozir buni yana bitta soliq qo'shaylik. 43 44. Ina bolami? Ina bolata bog'i. Ina bolam. Nechi pulga berasiz uni yotgan? Sariqdimi? Sariq. Bolasi ekazagidan olib qo'ygan. Qani? Mana bolasi Qoralarni ikkitadan. bolasi ikkitadan. Qoralarni bolasi ikkitadan. Mana ikkalasini olib qo'ying, qoralarni. Inalari ham 4 ishdan yosh. Nechi puldan qilib berasiz? 11,5. 11,5. Ikkitadan bolasi bor. Endi mana bunday hisob kitob. Bitta olim bo'lmasa bittasi. Boburjon qarang. 2,5 milliondan qo'zi deganingizda ham taxminiy narx. 6 million inasi, chunki inasi egizakchi. Zot ekazak chiqib ko'paydi. Akanchatinni narxi 11 million deb aytdi baqa. Akanchatin narxi 11 million. Bundan haligi bunday aytdi. Aka, Bir yilda bitta qo'y misol Qo'yadilar ikkita akamizda. tug'sa, bu to'rtta tug'adi. Bo'lyapti hozir. Bolani yuklab olaylik aka. Ikkovlik yetib olaylik. Kechib ketadi. Hani kelishdik, mayli, gap Mana yo'q. o'tdimi? Hozir tushun aka. Yo'q, buni tushib olmaydi, iloji yo'q. Lekin ziyon qiladi. Yo'q. 4 millionga o'zi asli bermaydi, o'zi qo'ydi, unaqa ko'rma, Abdulla qo'ydi. Aka 35 ga bersangiz 3,5 ga. To'g'ri 97 million so'm pul olasiz. Ya 3,5 millionga вообще. Bular buni olmay qo'ying, buni kelishilmas ekanmiz. Men Aka ukalardan unadi siz buni. gap tashib turibdi, Boburjon. Boburbek, O, gap tashib Boburjon. turibdi. Endi shuncha Ey, 17 tani ichida yo, 17 tani 400 ming ichida so'm. bu olashyapsiz. bu 700 ming ziyon qiladi unda. Aslida ziyon qilmaydi, O- 700 ming. Biz bir taraflarga olib ketib qoladi. Voy, Menimcha tortib ketib unaqa qoladi. savdoni juda haligi Sizlarga to'rga chiqardi. bo'lsa, Voy, sariq 3,5 besh mingga million beraman bo'ldi. Sariqda 12 million bolasi buni. Bolasi. Hı, 12 million. Mana ina boladan bitta qo'shib keting, bo'lmasa bolasi ikkita. Bolasi qochqor sog'liq. 11 millionga beraman. Uchta qo'y. Oy, Qimmatmasdan baraka bu arzon topgur. tushib qoladi. Egizakchida bu, siz bag'ini ham hisob qo'yibdi. Mana qarab turasiz, qo'y ko'paytiraman deyapsiz-da. Bu qo'y bir yilda bittadan tutsa ikkita tug'adi. Bu qo'y ikkitadan tutsa to'rtta. Mana bu Boburbek. Bir yilda to'rtta. 1,5 yilda 2 marta oladi. Ha. 1,5 yilda 2 marta. Ha, hop, 1,5 yilda 2 marta bo'lganda ham aka ikkita tug'adigan qo'ydan to'rtta tug'adigan qo'y tug'adi-yu baribir. Onu qo'ylar 37 38 sotyapmiz bolalarni, to'g'rimi? Ikkitasini hisoblab, 3,5 dan hisoblayapsiz bolalarni. 7 millionmi? Inasi bekor qolib ketadi. Mana bir oy, 1,5 oydan keyin inasi yana qochadi. Barashallah degan Yaxshi, jibir bo'ladi. Qo'chqorlar, o o'ta Ina bolani qo'shib olavering. chiroyli zaten. Qo'li Bu narigi katta qo'chqor nechi pul deyapsiz? 2000. 2000? 2000 dollar. 2000 dollar deyaptilar. Nechi pul nechi puldan qilib berasiz endi biz obunachilarga? Menga ziyon qiladi. Oxirimi? Yolg'onmi? Ha, endi Oxiri 18 million. 18 mi? 18 million. 18 million. O'zi 2000 Narmanni qo'chqorni bolasida u. Ya o'zi bitta ko'rganda o'zi biladi 10 mana. yillik qo'ydi bolasi. Uni oxiri O'ta ajrab turibdi. Mana shu oldidagilar 80, 85 shunaqa chiqadi. Akalar bu mana qo'yni ajrab turishini qaranglar. 2000 dollar deyilyapti qo'chqorimiz. Tut beriladi. 18 millionga berilar ekan. Aloqa chiqasizlar akalar shoshilib. Zot emas bu. Yo'q. Yo'q, men so'ygani olyapman buni. Zotga emas. Zot emas Yo'q, bu. yo'q, Bu yo'q. zotliq narsa emas, aytdim buni o'ziga. Ha, To'g'rimi? aytdim men. Bu ham zot kerak emas dedi. Ha, zot Bu kerak zot emas aka. So'yolamiz dedi. Zotga mana bu kattalari bular. Aka shuni bering. Zotga kerak. 500 ming so'm olashyapti. Keling, yuklaylik mashinani. Ya, olib kelamiz Boburbek, menga ziyon qiladi uka. Uyga borasiz. Yo. Aka mana yuklab oling, mana baraka qildik gap yo'q. Mashina ichida xo'p deymiz hozir. Mana Murod akaga telefon qiluvchi Olib chiqinglar mashinadan. Changchangda. Hammasini sig'dirib olamizmi? Razim bu. Ey, Boburbek, siz to'rga buni xatirjam olavering uka. Bir hafta odam qimmat desa qaytarib ham beraverasiz, men olib kelaverasiz o'zim, yo'l o'zimda. Planeta bo'yicha bermaydi. Nechi pul deyapsiz? 4 million qo'shib olaver deb qo'yibman men buni. 4 million moniya? Ha, arzon Voh, aytdim. zo'rna qo'yibdi. Bunda barra barra qo'zini 4 million 4,5 deyapti. Aka, avvalroq o'ta zo'r narx olibdi. Qo'ysam shu bor. Men o'zim video anchadan beri Mana sovak ekan. Bu qo'y purish qimmat Mana desa, mana shu qo'ydan qara. jo'natib Mana shu qo'y yuborasiz, muammo yo'q. 38 ta. Mana shu qo'y. Mana mana shularni. 38 ta. Ancha joyda videoga oldim bari. Danga ko'zing ko'rib turibdi-yu. 4 millionga senga padarka bu qo'y. Ko'p joyda videoga oldim 4,5 5 5 deyapti. Mana. Baraka bo'ldim bu ham. Baraka. Barakasini bersin. 4 millionga ketdi akalar, lekin haqiqiy 4 millionlik qo'chqormasdi lekin. Barakasini bersin.